Dunyo bo'ylab tarqalgan koronavirus pandemiyasi tibbiyot sohasi va shifokorlarning insoniyat hayotidagi o'rni hamda ahamiyati naqadar muhim ekanligini har qachongidan ham yaqqolroq namoyon etib qo'ydi. Bugun ular o'z hayotini xatarga qo'yib bo'lsa ham, har kuni, har soatda, har daqiqada minglab, millionlab odamlar salomatligini tiklash, hayotini asrab qolish uchun kurash olib boryapti. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda O'zbekistonda koronavirus bilan kasallanganlar soni 33821 nafar, sog'ayganlar 27825 nafarni, kasallik tufayli vafot etganlar 220 kishini tashkil etmoqda.